Aka, maskan yechvos. Pijana taqvos. Yo, kasal pijanadan ham uyquyapti ekanmi? Aka, semichga chaqiryapman o'shaning uchun. Semichga chaqiryap turadi. Anaqa semichga? Megabayt, gigabayt degan yangi chiqqan. Ho, mazasi yaxshi ekan. Zo'r. Yaxshi chaqib bo'lib taqib oling. Xo'p. Ha, bo'ldi, bo'ldi. O'zingiz nima maska taqmagansiz? Mana shu. Megabayt. Gigabayt degan qurut shimiyapman. Shimi bo'lib taqib oling. Bo'pti, esdan chiqmasin. Davay. Megabayt bilan endi do'stlar davrasi yanada qiziqarli. Endi Megabayt bilan aslo zerikmaysiz. YouTube savdo do'konlaridan so'rang. Yaxshi aka. Endi xafa bo'lmaysizlar, bir qabul qilib olaman. Ha, yo'q, bemalol aka, bemalol. Kamerada joyida demak, ha? Hech narsaga tegmagansizlar. Ha, yo'q. Lampochka joyida ekan. O'tgan safar yetib ketishdi-da lampochka, demaqa. U kerak ekanmi? Yo'q, meni telefonim. Ha? Yo'q, uzr, aka. Telefon yoddan ketib qoldi. Bizni qolib ketsa ham qaytib beramiz baribir. Rahmat. Aka, yo'q, mana shu tomonga. Yo'q, aka. Biz sizdan qanday olgan bo'lsak, xolani shunday topshiryapmiz. Bizami o'sha joyda. Xolor odammi biz lekin aka. Kamchilik bo'lmadi. Xafa qilyapsiz. Yana kelinglar. Bo'ldi, yaxshi. Endi aka sumkangizni ham bir tekshirib qo'yamiz, ha? Endi qiz. Yo'q, sumka bilan kelganmiz. Yo'q. Biz endi qoida shuna. Halol odammiz, deya. Pasportingizda hozir bari past berib, berib. Halol bo'ldi, aka, halol emas. Bir qarab qo'yamiz. Endi voy qarang, doveriya, ishonch, insoniylik degan narsa bor. Yo'q, to'g'ri. Halol, yo'q, bilamiz. Mana. Mana bu. O'zimiz olib kelgandik aka, sizlarga o'xshar ekan. Avval oyoq. Ha, eslaring, ha? Men arzimagan narsa-yu. Ha, bo'ldi. Yet. Yet, shampunimizni. Menga shampun zarur bo'lmadi. Yet, so'ramiz, qarang. Biz oldin uyda yuvinib kelgandik, men yuvinmadim. Bunimi? Yet. Ha, bani xalatimizdan ham olibsizlar. Aynan shuni olib kelib chekiling. Ha, bilmaydi bu. Bu qatdan tushib qoldi. Bilmayman. Yaxshi, yaxshi. Men. Bora. Ha. İkisizlər, ikisi də saçır. Ha. Anaqa. Endəlik tələşib qalmayın. Yox, özünüz. Yə. A, bizi tifalmı? Yox, yox, yudan gəlir deyə. Ana yolda biz çox yuramız da yolda. Mehmanxana nomi yazılgan da ki. Nə qəmin. Qayın, oxşarsın, oxşarsın. Yə, televizorumuz pultu. Yox, yəni. Yəni bir xəstə düşməyən. Ha, biz də Ay, paketlarımız ha, sizlerde. Var, sonki pasta turunu tepeden sızdırılıp düşkün. Bu ne oldu? Bu ne indi? Ha, bu. Bu. Ha. Ha, ha. Bane hala. Ne? Hayır. Bakın. Yudur. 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 Hani faydalı. Ha? Faydalı. Arkadaşlar. Peki. Sonki. Mühmanları kamçılı bu madde mi? Yaxshimi? Mayli aka, sağ ol. Xo'p. Mashinada ishlatish kerak. Lekin yaxshi ekan. Ha, hamma o'zingiz oldingiz, ha? Ha, xo'p. Siz ham hamma o'zingiz oldingiz, ha? Ha, xo'p. Nuradagi diqqat savol. Xo'p, 1976-yili Alla Pugachovani, rossiyalik qo'shiqchi Alla Pugachovani xonadonida juda ham quvonchli kun bo'lgan. Xo'p. Nima bo'lgan o'shanda? Alla Pugachov. Bu savolni qaytaring. 76-yili Alla Pugachovani xonadonida baxtli hodisa ro'y bergan. Nima bo'lgan? Uni yeri tug'ilgan. Maksim hangi tug'ilgan? Megabayt va gigabaytlarni
nafaqat ishlatishingiz, balkim chaqishingiz ham mumkin. Alo. Tyurixdagi bankka 500 million o'tkazib yuborasizlar. Avval 36 nima ekandim men? Yaxshi, endi ko'p haligi tunamoqchi bo'lishadi. Yaxshi, yomon emas. Qalay? Mehmonxonalar yaxshi, endi hozircha ko'rinishi yaxshi. Xonalar ham shunaqami? Zo'r, mana aka, hamma yo'q bor. Nechta xona? Xona to'liq. Aka, nechta? 300 ta xonamiz bor. 300 ta? 300 ta xonamiz bor. Endi har xil. Oz, standart. Oz. Хорошо. Bir haftaga olaman hammasini. 300 ta qolaman. Hammasini. Bir hafta hech kimni qo'ymaysiz. Bir o'zingiz. Bitta o'zimga. Yo'q, bezovta qilishmasan. Har bir soatda yangi xonada yotmoqchiman. Tushundingmi? Alo. Ya'ni tepadagi yangi er-xotinlar bor-ku, kelib yo'q. Ha, shu asal va o'tkazayotgan. Ha. Optajeda. Ya, men ketsa koridorda yotmaydi, optajeda bo'ldi. 2 kun o'z qarz deb bo'lib to'lashing. Nimalar qilyapsiz? Yo, hormanglar akalar. Bir minut kimmi? Bir minut. Yo, yo, rahmat. Nima qilyapsizlar? Klip syomka qilyapmiz. Yangi klip. Zo'ri. Nima haqida endi? Qachon chiqadi klip? Sho'x qo'shiqqa. Ha, sho'x qo'shiqqa. Ha, nima haqida qo'shiq? Yo, hali qo'shiq yo'q. Klipda olaversang, o'shanga keyin qo'shiq qilmoqchimiz. O'zini qarshi beras, qaysi mavzu zo'riydi. Ha, hozir yo'q qo'shiqqa klip olyapsizlar. Qo'shiq yo'q. Ha, hali qo'shiq yo'q. O'shanga ostidan ham so'rama ko'p qildik. Keyin qo'shiq qo'yib, klipga stilimiz shunaqa, yo'q. Ha, klipni qilib olamiz. Ha, birata jinnilik haqida birata qo'shiq topinglar, mavzu. Jinnilik? Ha, men jinniman, tomim ketyapti. Men mana shunaqaman, qo'shiqlar qilib tushadi klipga. Bo'ldi, rahmat. Oo, maykachan yurusimi? Kastim shimchan yuribman.